Ancha-muncha narsaga o'zi seriozniy video qilmayman, chunki yo'nalishim yumor bo'lgani uchun, lekin shu ba'zida seriozniy ta'sir qilib ketish uchun narsalar bo'ladi. Shunaqa seriozniy chiqish qilaman. Bilsanglar, mana mavzu qabila o'ynayotganlar bor-ku, men oldin ham aytganman, viloyat boshqa narsaga qarshiman deb. Birinchi 70-75 legenda bo'lib ketdi. Hozirgacha bo'lib kelyapti shu narsa. Boshida buni bitta tupoy fontanga baqirganda boshlandi bu narsa. Keyinchalik haligilar chiqib olib oktagonda bir narsalar deyishdi, mana shu narsani olib ketishdi. Lekin hozir shu darajaga yetyapti. Qaysidir Vayner bu narsani trollit qilib ustidan kulsa, kommentariyasiga kirsangiz, bu narsadan faxrlanadigan odamlar topilyapti. Ya'ni 70-75 da butun O'zbekiston his qildi deb olyapti. Voy, bu qaysidir bitta o'z kuchi bilan erishgan odam boshlab bergan narsa bo'lsa ekan, challenge bo'lsa ekan, bu narsani hop deb sizlar dalshi padeshi qilgani. Tupoylar boshlab bergan narsani ko'tarasizlar. Uyedagi odam sizlarni ustinglardan kulyapti. Hozir to'g'ri tushunsa bo'ladi. Bunaqa media sferada ishlayotgan odamlarga oson emas-da, to'g'risi haligi. Har kuni umuman o'sha kungi aktual temalarga qaramasdan, prosta o'zidan o'zi tema olib chiqib, ijod qilib, o'sha narsani yedirib yuborish oson narsa emas-da. Hammasi o'sha narsaga osilish kerak. Katta auditoriyasi bo'lsa ham, bu regiondan bitta dastoniyroq odam chiqib, 10 nimga o'tkazib qo'yadi deb o'ylashmaydi. Prosta prosmotr bo'lsa bo'ldi. Mashinasi ustidan kulib trollit qilib ham chiqishaveradi. Bu narsani sizlar o'zi oddiy holdek qabul qilyapsizlar. Tushunyapsizlarmi? Men bu O'zbekistonda ichida bo'lganda gapirmasdim. Bugun bitta narsa bo'ldi. Qashqadaryolik bitta aka keldi, ko'rishdik, boshqa narsa qildik. Oldinda bitta boshqa millatdan o'zbekchani biladigan bola bor edi. Qayerlik aka deydi, Qashqadaryolikman deydi. 70-75 yo'q deb ustidan kulyapti. Aka, bizni hammasi qildi deb turib qabul qilyapti. Akani o'rniga men gapiryapman. Pastuq bor, qo'yini boq deyapman. Ishing bo'lmasin deyapman. Chunki bu narsa уже mana O'zbekistondan tashqariga chiqqanda men ham javobgarman-da bu narsaga. Bu akaga ta'sir qilmayapti, bilmayman. Hech bir geometriyaga kirgan bo'lish kerak edi odam bu narsani bilish uchun, ustidan kulayotganini bilish uchun. Bu faxrlanadigan narsa emasligini bilish kerak. Agar meni regionimda, men endi o'zim regionimni maqtamayapman, agar Andijonda kimdir mana shunaqa butun O'zbekiston trollit qilish uchun mana shunaqa gapirib qo'ysa, og'zini yirvarishadi ko'chada ushlab turib, tushunyapsizlar? Menga o'xshagan odamlar chiqib gapiraverib to'ydiradi-da bunaqa narsani. Nahot sizlarda yo'q shunaqa odam deb o'ylayapman. Bir tanish bilishingiz yo bitta haligi siz podpiska bosgan odam shunaqa kommentariy yozgan bo'lsa, kirib turib tushuntiringlar. Bular ustimizdan kulyapti, dodir, kallangni ishlat, faxrlanadigan narsa emas deb tushuntiringlar bu narsani. Bu unaqa faxrlanadigan narsa emas. Bitta zo'r o'zini kuchi bilan chiqqan odam gapirgan bo'lsa ekan, bu tupoy qilib chiqqan narsani sizlar o'sha tepaga ko'taryapsizlar. O'zimizni ichimizda bo'lganda unaqa seriozniy gapirmas edim. Haligi tashqarida ko'rganim uchun bu narsani bugun seriozniy ta'sir qilib ketib gapiryapman shu narsani. Mana shu narsaga e'tibor berib qo'yinglar, iltimos deb turib. Haligi ta'sir qilib ketdi-da, bilmayman endi nimaga bunaqa ekan. O'zbekman ekanda ichimda shunaqa odamcham bor ekan bitta. Shu uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman.